Bilakdagi kuchni ringda ko'rsatish kerak. Aks holda qator jazolar sizni kutib turgan bo'lishi mumkin. Va navbatdagi vaziyatda aks etgan video lavha ham o'quvchi qizlar orasida yuzaga kelgan kelishmovchilikdan gapiradi. Qashqadaryo viloyatida kuzatildi deyilyapti xabarda bu vaziyat. Demak, maktab o'quvchilarining aynan qizlarning do'pposlayotgani bir-birini ko'pchilikni hammani hayratga solishi aniq. Aslida nima bo'lgan, nima uchun mana shunday korxol yuz berdi, kim ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yubordi? Muxbirimiz mana shu savollarga javob topishga harakat qildi. Va xayriyatki qizlar tartibga chaqirib qo'yilgan. Joriy yilning iyul oyi Chiroqchi tumanida joylashgan savdo markazida tumandagi 4-chi va 1-chi maktablarda tahsil olayotgan 9-chi, 10-chi, 11-chi sinf o'quvchi qizlari o'zaro janjallashib qoladi. Faqat gap bilan boshlanib, qo'pol so'zlar bilan yakunlangan dahana oradan 2 oy o'tib, 20-sentyabr kuni 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi binosida davom etgan. Janjalda 4-chi maktab o'quvchisi o'zi bilan 2-chi va 5-chi maktabda tahsil olayotgan dugonalari bilan keladi. Kurakka turman so'zlar, qizlarga xos bo'lmagan xatti-harakatlar tabiiy ki atrofdagi boshqa o'quvchilarni video tasvirga olishga chorlaydi. Oradan 27 kun o'tib, ya'ni 16-oktyabr kuni video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Kim tomonidan yoki nima sababdan tarqalganligi noma'lum, ammo videoda maktab o'qituvchisi qizlarni ajratishga harakat qilayotgani va bu qizlarning bir-birini sochini tortib, baqirayotganidan atrofdagi o'g'il bolalar zavqlanayotgan aniq aks etgan. Ertalab maktabga kelganimda, bular 2-3 kishi bo'lib kelishdi degan, meni u qizning uyini ko'rsatib olib ketdi. Men ularni uyini ko'rsatdimda, siraz darsga qaytib keldim. Keyin yana bular 3 soat katta tanaffusda keldidagi, men bilan gaplashib turgani ichida. Men bitta qiz bilan urushdimmi, urushmadimmi, yo'qmi, do'konim urushib ketdi qo'shilib. Keyin uni ajrataman desam, bitta qiz men urib boshla. Keyin o'zim himoya qilib urdim. Pas ketmadi, ikkalasi bir-biridan janjallashib ketdi, gap tortishib. Keyin shu bora-bora urushga aylanib ketdi. Sochimdan shunday tortdidan egiltirib oldi, koftam yirtib tashladi. Shu yerda ajratayotgan joyimni koftam yirtib tashladi. Keyin ichimga 5-6 martalar tepdi. Shundan keyin men bir haftalar mazam bo'lmay yurdim. Sinfdoshim telefon qilib, Sarina tezlikka kechagi qizlar keldi, liz va pichoqlar ko'tarib kelgan dedi. Yo'q, men bormayman dedi. Urushganimizni sababi men Sudyona degan dugonamni oldiga kelayotgandim. Salom, qanaysan? Yo'q, dalaga chiqamiz, suv olib kelamiz demoqchi edim. Bu qiz kelib yomon gapirdi-da. O'zim ham chidolmadimdan keyin men ham so'kinib urishdim. O'zi boshida bu boshidan boshlagani uchun men asabim chiqib ketdi-da. Dugonam oldiga kelganim meni aybim qoldi-da. 20-sentyabr kuni yakunlanmay qolgan qizlar janjali 1-chi maktab o'qituvchilar aytishicha 4-chi, 2-chi va 5-chi maktab o'quvchi qizlari 21-sentyabr kuni yana qaytib kelishadi. Ertasi kuni pichoq, liza bilan 5ta qiz keldi deyaptilar. Lekin sizlarga hozir aytyaptilar, ichki ishlarga biz xabar berganmiz deyapti. Lekin ichki ishlar xodimi yo'q deyaptilar. Shunaqa voqea bo'ladi. Keldi, mana sinflarga kirgizdik bizlar. Mana shuncha janjallarimiz o'tib ketdi dedik-ku. Bu albatta bu ijobiy baholab bo'lmaydi. O'quvchilarni shu ta'lim tarbiya jarayonidan, darslardan shu e'tiborsiz qolganligi, albatta buni rahbariyat, sinf rahbarlari, o'qituvchilar buni nazoratga olish kerak edi. Holat yuzasidan shu kunning o'zida tuman ichki ishlar xodimlari janjalda ishtirok etgan qizlar tahsil olayotgan maktablarga borib, tushuntirish ishlari olib borishadi. Biroq ma'muriy javobgarlikka tortish haqida hech qanday ma'lumotlar berilmagan. Ammo video tarmoqlarda keng tarqalgandan so'ng, viloyat ichki ishlar boshqarmasi 17-oktyabr kuni oradan deyarli 26 kun o'tib rasmiy ma'lumot berdi. Ushbu janjalda ishtirok etgan voyaga yetmagan o'quvchi qizlarning ota-onalariga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, tegishli tartibda voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Chiroqchi tuman hokimligi huzuridagi komissiyaga yuborish choralari ko'rilmoqda. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Javohir Bobohonov, Markaziy studiya.